vahshiylarcha desa ham qanday o'chib turibdi? Qonun buzilishi bor. Bo'lardi hamma narsa, lekin bunchalik bo'lmasdi. Kanalimiz yuristi bilan ayovsiz kaltaklangansiz. O'chirib qaraverdim senga. o'zi ham onamikin degan savol tug'ildi. Asosiy masala pedagog xodimlardami? Huquqingiz yo'q meni Hop, Nigor opa qarang. Assalomu alaykum qadrli bo'lsangiz, men bu Xorazmda o'quvchiga nisbatan zo'rlik ishlatgan holati kelib chiqsa, o'sha bo'yicha maktablarda oddiy ijtimoiy so'rovnoma o'tkazamiz. Fikringiz qanaqa? Mana maktabda o'qituvchimisiz? Chaqiring. Hujjat ko'rsatamiz. Yo'q, mayli, tashqariga. Mumkin emasmi? Yo'q, tashqariga chiqib gaplashamiz. Qanday o'chib turibdi? Tashqarida gaplashamiz. Sovuq-ku. Mayli, sovuq emas, ko'chada. O'zi bizga hozir ota-onalar majlisiga-na hozir. Yo'q, hozir ota-onalar majlisi bormi bu yerda? Xo'p. Opajon, o'zingizni tanishtirasizmi? Maktab direktoriman. Maktab direktori. Juda yaxshi. Alisher ismi meni. Nazorat uz kanalidan ijtimoiy so'rovnoma o'tkazamiz, opajon. Ismingiz nima? Nigor opa? Yo'q, sen gapiring, sen gapirding. Direktor bo'lsangiz o'zingiz hal qilavermaysizmi? Oddiy savol-javob. Yo'q. Oddiy savol-javob. Ha, bor. Lekin biz ijtimoiy so'rovnoma o'tkazish maqsadida hozir Toshkent shahridagi maktablardan biriga kelganimizda bu haqida o'qituvchi ham fikr bildirishni istamadi va biz bu jarayonda davom etamiz o'qituvchilarning fikrini bilishga. Kanalimiz yuristi bilan kelindi bu yerda. Nigor opa. Huquqingiz yo'q meni Hop, Nigor opa qarang. Pultni bosing. Nigor opa. Yo'q. O'chirib qaraverdim senga. Qo'pollashmang. Nigor opa. Alisher ismi. Men ham o'qituvchiman, bo'lganman o'qituvchi, opa. Mana Xorazmdagi holat, yechim nuqtai nazaridan. Nigor opa bekor qolsiz. O'chiringmi? Nega? Kimdir taqiqlaydimi? Men taqiqlash haqida gapirmayman. Xo'p, nimaga? Oldinmi siz meni ruxsat so'rayman, videoga olishga oldin. Meni huquqlarim bu yozilgan. Qat'iy yozilgan. Meni huquqlarim bor. O'z huquqlarim bo'yicha gapiryapman. Xo'p. Bu yerda maktabingizni tanqid qilgani kelganimiz yo'q, ustoz. Daraz o'tgan joyim yo'q. Boshqa o'qituvchi bilan o'quvchini o'rtasidagi munosabatlarni kimdir ko'tarib chiqish kerak. Hamma har xil fikrda. Kelib, masalan, bolani urib qo'ysangiz, ota-ona jabr qilyapti. Mana bitta bolalarni tarbiya qilish oson emas, Nigor opa. Shu narsani chiroyli gapirsangiz, o'zingiz ham yuzingizku ertaga. Yo'q, meni yuzimni boshqa oddiy ruxsat so'rab qilish kerakmi? Mana qilib, men turishman, nima deyapman? Yo'q, odatda men sizga qaytarib aytyapman. Siz savol javob qilishdan oldin. Ma'muringizni yo'qoting. Yo'q, ommaviy axborot vositalari erkinligi to'g'risida. Men sizga gapiryapman, yo'qoting dedim. Fikringizni ayting. Xorazmdagi shu videoni ko'rdingizmi, qo'yib beringmi? Qo'yib beringmi, opa? Yo'q, men kerak emas. Inson qo'yishingiz ham kerak emas, boshqasi. Boshlang'ich o'zingiz hamma maktabda ham bor-ku shunaqa holat. Menga tegishli bo'lgani bilan boshqasi bilan men hammasini qilib chiqaryapman. Hop, pedagog sifatida. Maktab O'sha tarsak tushirishni boshlaydi. Bu avvalo bunga huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarining o'zini yozib qoldiring. Bu mavzuga hali yana qaytamiz. Albatta bizni kuzatishda davom eting. Sizga qiziq mavzular va ijtimoiy iqtisodiy muammolarni yozishda davom etamiz. Salomat bo'ling.